Hurmatli kuzatuvchilar, Ruvon Kasovda joylashgan Imron marketga kelganmiz. Imron marketda ham bizni mahsulotlarimiz bor. Hozir sizlarga qisqacha ko'rsatib o'tmoqchiman. Mevalarimiz ham chiroyli ko'rinishda bor. Chiroyli ko'rinishda. Do'kon kirishini bilan shu o'ng qo'lda bizni mahsulotlarimiz qarshi oladi. Sifatni qadrlovchilar uchun original archa qurut, hurmatli kuzatuvchilar, ko'rishingiz mumkin. Xo'p, hamma qurtlarimiz ham bor bu yerda. Har xil mix narsamiz ham bor, yangiligimiz ham. Ko'rishingiz mumkin. 26 ming so'm. Hozir yangilik qurtlarimiz desertligi. Kamchiliklarni to'g'rizib qo'yamiz. Kerak bo'lsa, bu yerdan ham kelib, xaridingizni amalga oshirishingiz mumkin. Zaytfon yana aksessuarlari ham bor. Bu yoq полный parfyumeriya bo'limi. Do'konda hamma narsani topishingiz mumkin. Mumtoz unlari ham bor. Mumtoz unlarini mana 5 kilolik ekan bu. Sifatni qadrlovchilar uchun original mumtoz unlari. Qardosh unlari bu ham mumtozniki, tavsiya qilamiz.